hatto olimpiya terma jamoasiga ham bekor jalb etildi. U bo'lganda men Eldorga qo'shilmayman, Eldor masalasida. Ostonga qo'shilsa bo'ladi. Men eshitganim yoqmadi. Lekin u qiziq deb yozdi Telegram kanalingizga. Birinchi futbolchi karvonni boshda ketayotgani qo'qilmasligi kerak. Misol uchun Mirjalol Qosimovlar ham jahon chempionatiga chiqa olmagan, u ham chiqa olmadi, deyilmaydi. Mirjalol Qosimovlar 4 tani kechib qolmagan. 8 tani, 8 yarim taniga chiqmadi degan ma'lumot uchun ham Eldorda motivatsiya terma jamoada zo'rroq bo'ladi. Hujumchi juda odobsiz bo'lishi kerak. Maktab ikkinchi bollari hujumchi bo'ladi. O'zimman Eldor Shomurodovga hozirgi sport formasi, hozirgi holatdan kelib chiqib, qaysi chempionat unga ma'qulroq, mosroq tushadi? Eldorni ko'zidagi olov qolmagan. Baribir Eldor ularni o'sha qiziq pastdagi jamoalar bor-ku, ishonchini oqlamadi degan tashxis qo'yib bo'ladi. Jaloliddin Masharipov bu mavsum boshida, Namanganning Navbahor jamoasiga uch ehtimol juda ham yuqori edi. Bizdan blogerlik o'shaqa qoldi. Agar olimpiadada Abbos ham o'zining darajasidan yuqoriroq, ya'ni hozirgi holatdan terma jamoa ham bundan yaxshiroq natija bo'lganda, Abbosni La Ligaga ketishni tezlasharmidi? Ispaniyaga o'yin berishdi. Shuni 6-0 yutqizishimiz kerak edi. Otabek Shukurov Turkiyaga o'tib, o'stimi yoki pasaydimi? Shu pripravani qo'shmasak mazasi chiqmaydi deyishdi. O'sha pripravani qo'shdi. Eshitishingizga qarang, shu darajaga yetganki, o'zi kirib iltimos qilgan qo'yib yuborishlari. Ko'p ehtimol yo Oston O'runov yo Jaloliddin Masharipov degan variant bo'lgan bunda. Oston O'runov tanlaganda, Timur Kapadzeni o'rnida bo'lsangiz, qaysi futbolchini olib ketardingiz? Assalomu alaykum qadrli sport suv saytining kuzatuvchilari. Bugun bizda O'zbekcha futbol podkasti va doimgidek mehmon Xayrulla aka Hamidov hamda mezbon Yaxshixo'ja Olxo'jayev hamda Kamina Bekzodisayev. Bugun biz sizlarga o'zbekistonlik futbolchilar bo'lib ham O'zbekiston milliy terma jamoasining yetakchi futbolchilarining keyingi taqdiri ko'pchilikni qiziqtirmoqda va ana shu mavzularga to'xtalib o'tamiz. Xabaringiz bor, ayni kunlarda Eldor Shomurodovga Atlanta United klubidan qiziqish bo'layotgan borasida xabarlar yangiradi. Ko'pchilik bahs-munozaralarga sabab bo'lyapti bu mavzu. Bugun shu haqda gaplashamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Menimcha undan tashqari boshqa legionerlarimiz Abbosbek Fayzullayev, Jasur Jaloliddinov va yana bir nechta legionerga aylanish yoki legionerlik faoliyatini boshqa jamoada davom ettirish ehtimoli yuqori bo'lgan futbolchilarimiz haqida ham gaplashamiz, albatta vaqt qolsa. Assalomu alaykum hamma-hammaga yana bir bor. Cherry Tiga 8 Pro Max. Bu uslub, texnologiyalar va dizaynning timsolidir. Ushbu model nafaqat xavfsiz haydash uchun barcha zarur xususiyatlarga ega bo'lgan ko'rkam avtomobildir, balki o'z sohibi uchun maksimal qulaylikni ta'minlay oladigan noyob opsiyalar to'plamidir. Eldor Shomurodovga o'sha AQSh jamoasi qiziqayotgani borasida baribir siz ham eshitgansiz va eshitganingizda xayolingizdan nimalar o'tdi, u yoqqa o'tsa nimalar bo'lish haqida baribir sizda ham kelgusi fikrlar paydo bo'lgandi-ku shu haqda. Men eshitganim yoqmadi. Lekin o'q qiziq deb yozdi Telegram kanalingizda. O'q qiziq deganim endi kutilmagan xabar chiqadi-ku, qiziq. Lekin keyin o'ylagandan bar odam tafakkur qiladi, oqibatini o'ylaydi. Ikkita tomonlama yoqmadi. Birinchisi, bar sport formasiga taalluqli jihat, Eldor Shomurodov zaxirada o'tirsa ham Italiya seriyasining qay bir jamoasida o'ynasa bu muhim terma jamoamiz uchun. Endi terma jamoa fonida qaraymiz-ku Eldorga. Hatto o'sha umuman o'ynamayotgan paytlari ham O'zbekiston terma jamoasi libosini kiyganda farqni ko'rganmiz. Albatta. Hatto olimpiya terma jamoasiga ham bekor jalb etildi, u bo'lganda men Eldorga qo'shilmayman, Eldor masalasida. Ostonga qo'shilsa bo'ladi. Lekin Eldor bo'lmaganda, deylik Ispaniya bilan uchrashuvda balkim o'sha kichik hisob ham bo'lmasligi mumkin. Bilmaymiz-da endi, chunki u maydonda bor edi, u juda ko'p bosim o'tkazdi va uni barib kattaligini bilishadi, bu ta'sir qiladi. Dominikan bilan birinchi bo'lim isbotlab qo'ydi. Agar shu futbolchimiz maydonda bo'lmasa, mayli, bu boshqa masala. Lekin sport formasiga taalluqli jihati bilan yoqmadi. Ikkinchisi, bu ikkinchisi muhimroq deb o'ylayman. Biz Gagarinimizda u, ya'ni birinchi bo'lib uchgan futbolchimiz mana shunaqa deylik bir o'rtacha muvaffaqiyat bilan, muvaffaqiyat ham emasdi, agar shu 4 yillik faoliyatini ko'radigan bo'lsak, bo'lmadi degan orqadan kelayotganlar uchun yomon mesaj beradi. Chunki Eldorga qarab turib, o'sha paytda esingizda bo'lsa, juda ko'pchilik Italiyaga agentlar topishni boshladi, yosh futbolchilarga.
birinchi futbolchi karvonni boshida ketayotgani qoqilmasligi kerak edi. Bu juda ham muhim. Mana Mirjalol Qosimov yoki boshida 90-chi o'shalar o'ynagan-ku Rossiya chempionatida. Ular bayroqdor bo'la olgan, chempion bo'lgan plankan zo'r qo'yishgan, keyinchalik Rossiya chempionatida mana necha yilda bo'lsa ham juda ko'p o'zbekistonlik futbolchilar o'ynadi. Bordi, kimdir yaxshi o'ynadi, kimdir, lekin boshidagilar bu darajani ko'rsatib berishgan va shunaqa o'ynaladi degan narsa juda ham muhim deb o'ylayman va Eldorni AQShga o'tishi mana hozir Dibala haqida ham xabar chiqdi-da. Shunaqa Saudiya Arabistoniga ketishi mumkin. Birlashgan Arabmi yoki Saudiya. Mayli, u Yevropadan ketayotgan futbolchi, bu bo'lib ham Dibala-da endi. Men Dibalani o'zi juda yaxshi ko'raman-da, o'sha Juventusda o'ynagan payti ham, chiqqan paytlari ham. Bunaqa futbolchilar rejissori o'zi kamayib ketyapti zamonaviy futbolda. Juda ko'p hali jamoa unga qurilishi kerak. To'g'ri, bu tomonlarni tushunaman. Lekin misol uchun Messini davrida tug'ilib qolgani ham, xuddi Messiga o'xshab o'ynagani ham Argentina terma jamoasidan uni chiqarib yubordi bu yoqqa. Keyin endi bir Juventusda baxtim ochilaman deganda Ronaldo kelib qoldi. Ronaldo bilan Messi soyasida yashadi, vechir oxiri Saudiya ketdi. Shunaqa qismatga o'xshash bo'lib ko'rinyapti menga. Balkim bu yoqda sport formasi ham yaxshi bo'lib ketar, u tomonini bilmayman. Men yoqmadi xullas. Lekin umumiy bu taslim bo'lgandek bir taassurot uyg'otdi. Ortga qadam. Va. Hamma narsa o'zining nomi bilan aytish kerak-da. MLS u. Messi muxlislari, "Yo'q, u dunyoning eng zo'r chempionati" deyishlari mumkin. Saudiya Arabistoni undan ham zo'r chempionat deb turib, uni muxlislari aytishlari mumkin. Unaqa emas. Unaqa emas. U biz ko'ramiz u albalar nima qilib yurganini ko'rib turibmiz. Qaytaveradi to. O'zbekiston chempionatida umumiy balansda anaqa kemtik joylari ko'proq deb o'ylaydi. O'zbekistonda hamma bir-biriga yaqinroqda, unda yaqin emasda bir futbolist bir umuman futbolchi mastek tasavvur uyg'otadi. Shu joyga kelib. Musobaqa formati ham juda bir futbolchini turnusda ushlab turmaydi. O'yinlarni shou ko'zi amerikan tabiat. Bu yerda ko'proq shou kontentga o'xshab ketsa kerak. Xo'p, agar Italiyada qolsa, lekin zaxirada qolib ketadigan bo'lsa yoki Italiyada o'yin amaliyotisiz qolishi MLSda butun mavsumni asos tarkibda o'tkazishidan ko'ra ko'proq foyda beradi. Foyda beradi deb o'ylayman men. Italiya seriyasini zaxirasi ham yaxshiroq deb o'ylayman. Chunki termaga kelganda baribir zaxiradagi holatda ko'p keldi-ku. Chunki zaxiradagi futbolchi hamchi o'zi kurashayotgan bo'ladi-da. Umuman ruhiyati, tabiati MLSda asos tarkibda o'ynayotgan bo'lsa ham kurashmayotgan bo'ladi. U bizga kurashadigan eldor kerak va odamni tabiatida bor narsada dangasalashadi deb o'ylayman. U zaxirada bo'lib tursa ham hech qanaqa dangasalashadi deb o'ylamayman. O'rinbosarlarda tursa ham o'rinbosarlardagilar ham qanaqa motivatsiya bilan turadi? Ertaga chiqaman, boshqa qilaman deb turmasa yosh futbolchini. Endi eldor bo'lib ham yoshmas. Sekin tog'ni cho'qqisiga juda chiqmagan bo'lsa ham tushadigan joyiga boryapti-da. O'sha tomondan umuman bu xabar yoqmadi. Ramano birdaniga Ramano e'lon qilgani umuman odamni shok ahvolga tushirdi. Hani boshqa joylardan sekin-sekin chiqardi, sport suzdan chiqardi, yana boshqalardan chiqardi. Keyin chiqib turib, Ramano qachon yetadi deb kutiladi-yu. Ramano o'zi boshlasa g'alati chiqdi-da. Biz ulgurmay qoldik. Qayerdan bildi u? Bir futbol mutaxassisi bilan gaplashganimda bir narsani aytdi. To'g'risi, shaxsan menga bu narsa salbiy ta'sir qildi. Qaysi ma'noda? Eldorni ko'zidagi olov qolmagan. Qaysi ma'noda? Maydondagi xatti-harakatlarida qanaqadir anu futboldan to'yish, bezib ketishmas anu to'yish bo'ladi futboldan. O'sha darajani futbolchini karyerasi 3-chi bosqichiga o'zi to'ygandan keyin mana shunaqa safarlar bo'ladi-da o'zi. O'sha shunga ruhan kelib qopti futbol bir futbol mutaxassisi aytdi. Bu gapga unaqa ko'p ham bo'lmadi, bir 2 hafta, 3 hafta oldin bir mutaxassis bilan suhbatlashganimizda shuni aytgandi. Bu xabar chiqmadi hali. Yo'q, bu xabar hali chiqmadi. Bu haqida hali hech qanaqa gap yo'q edi. O'shanda shunaqa aytdiki, men so'zma-so'z aytaman. Eldor futbolga to'yibdi. Bu ko'rindi. Lekin uni undan keyingi harakati juda muhim. Hozir unda ikkita variant bor. Yo o'zini o'zi yana avvalgi formatga, ya'ni o'sha o'zini o'zi qayta tarbiyalab yana kirish kerak yoki bo'sh keladi va boshqa chempionatga. Lekin terma jamoaga qaytsa boshqa eldorga aylanaveradi har doim. Men bunga ishonchim komil, chunki bu yerdagi rejim boshqa-da, bu yer motivatsiya bor va butunlay yurtga kelib o'ynash, keyin stadion to'la
saralash bahslari. Nu lekin Yevropadagi Eldor va oxirgisi bo'lishi mumkin. Pikdagi Eldorni oxirgi saralash bo'lishi ham mumkin. So'nggi ham bilasiz. Keyin misol uchun Mirjalol Qosimovlar ham jahon chempionatiga chiqa olmagan. Bu ham chiqa olmadi deyilmaydi. Mirjalol Qosimovlar 4 talikka chiqa olmagan edi. Server Jeparovlar yoki Odil Ahmedov. Bu va bu karvonni boshidagi sarbon sifatida eslanadi kelajakda. 8 talikka, 8 yarim talikka ham chiqmoqda degan ma'lumot uchun ham Eldorda motivatsiya terma jamoada zo'rroq bo'ladi bo'yin. Shu 8 ta 8.5 tallik o'rin bor saralashda Eldor Shomurodov juda ham zo'r formada bo'lish muhimmi yoki boshqa bizda variantlar bormi? Men Eldor Shomurodov baribir o'sha Eron bilan uchrashuv juda ko'p narsalarni tushuntirdi-da. 2-2 bor-ku javob bo'yindi. Va menga ayniqsa keyingi o'yin ham yoqdi. Ko'pchilik yorqin bo'lmagan o'yinlardan bir hech qanaqa narsa topmaydi-yu. O'zi aslida yorqin bo'lmagan o'yinlarda o'zidan tarkiban kuchli bo'lgan, o'yin tomonlama kuchli bo'lgan jamoani o'ynatmagan terma jamoani e'tirof etish kerak edi. O'sha muhimroq. Chunki unda boshqa voqea bo'lgandi Toshkentdagi o'yinda 2-0 dan keyin tashavorgan bo'lish mumkin-da Eron. Yoki yutdik deb o'ylab qo'ygan. To'g'ri, ikkinchisiga ham topsa bo'ladi. Jamoa 0-0 ga ham tayyor edi yoki Durang bo'lsa birinchi o'rinda chiqar. Keyin birinchi o'rin, ikkinchi o'rin bo'lsa rol o'ynamasdi. Baribir Eronga Eronni o'yinini chiqarmaslik uchun O'zbekiston terma jamoasi yetilibdi degan fikr keldi. Chunki bar hamma narsa bosib o'tiladi. Birinchi bo'lib oldin o'yin berilmaydi, keyin o'zini o'yinini quradi. To'g'ri. O'zi kurashlarda. Shuning uchun o'sha 2-2 da Eldor Shomurodov qanotga o'tib o'ynashi, keyin Azmullar bilan oldin ham gaplashganmiz, o'sha holati boshqa futbolchi, Messi o'zgardi bir marta jahon chempionatda. Hali boshqacha chala Maradona sifat futbolchi bo'lib qoldi-yu. Butunlay Maradonanikini bermadi. Lekin Maradona tabiat shunaqa bo'lgan. Lekin Messi hech kim kutmaganda Weghorst bilan shunaqa muomalalar, keyin uni murabbiy bilan Van Gaal bilan qilgan ishlari o'sha joyda men o'ylamayman uni PR-menlari ko'p PR-menlarida rol bor. Uni shunaqa tayyorlashgan bo'lishi ham mumkin, lekin futboldagi emotsiya u joyda ular yo'qdi. O'shani qanaqa talqinda ko'rsatishi futbolchining o'ziga bog'ladi bo'ynimi. Men shu odobli, tartibli, hammaga kulib turadigan Eldorda vajohat ko'rdim o'sha kuni. Va bu menga juda ham yoqdi. Chunki hujumchi oldindan aytib kelamiz, odobli bo'lmasligi kerak. Hujumchi juda odobsiz bo'lishi kerak. Maktab ikkinchi bolalari hujumchi bo'ladi o'zi tabiatan. U faqat nasiba qidirish kerak o'sha joydan. Yolg'ondan penalti ishlaydimi? Bosh Suares bo'lishi kerak. Mana Suares etalon deb o'ylayman. Hujumchilarning ichida qanaqa harakat qilish kerakligini. U jamoasini muxlislar rosa yoqtirishi mumkin, lekin bu yoqdagilar bir tin. Boshqalarning fikri uni qiziqtirmasligi kerak. Vatan terma jamoasida butun millat uni yaxshi ko'rib turganda hech qanaqa anaqa qolmaydi uni. To'polonchiligi yoki ikkichiligi hech kim tomonidan qayd etilmaydi. Qaytanga maqtanaman, shunaqa to'polonchi edi. Misol uchun Shuhrat Maqsudovlar men xotiramda shunaqa qolib ketgandi. Qizil kartochka olgan, urushgan, janjallashgan, hakamlar ko'ynilarini yirtib tashlagan, lekin u hujumchi bo'lgan deyman. Juda katta natijalar qayd etishmagan. O'sha bayroqni ko'targanlar to'g'ri. Haligi 94-da boshqada, lekin chempion bo'lishgan. Umuman menda shunaqa haligi o'lchov bor. Futbolchini o'yini maylani hozirgi zamonaviy futbolga tushish kerak, lekin juda odobli bo'lishi ham zarar deb o'ylayman. O'sha rejim yoqadi demoqchiman. Cho'zib bordim. Xo'p, mana AQShdagi qiziqishdan keyin Eldor Shomurodovga ertasi kuni Turkiyaning yana Trabzonspor klubidan qiziqish borligi haqida xabarlar yangrayapti. O'zimman Eldor Shomurodovga hozirgi sport formasi, hozirgi holatdan kelib chiqib, qaysi chempionat unga ma'qulroq, mosroq tushadi? Bu endi podkast yozayotgan paytimizda balkim hali e'loni chiqmagan bo'lishi mumkin. O'ylashimcha, hozir o'ylayman, Italiyadan ketsa kerak deb o'ylayapman. Chunki nima uchun ketadi? Hozir Komola chiqqan, yana pastdan chiqqan jamoalar bor. Ular ham qiziqishi mumkin, ammo xuddi shunaqa qiziqib turib, baribir Eldor ularni shu qiziqqan pastdagi jamoalar borki, ishonchini oqlamadi degan tashxis qo'yib bo'lindi-da. Aseriyada qo'yib bo'lindi. Chunki keldi, ikkita jamoaga keldi, ko'rdik. Ba'zi o'yinlarda o'tgan bo'lishi mumkin, lekin futbolchi kelib turib, o'sishi kerak-da o'zi odatda. Pastroq jamoaga kelgandan keyin, Romadan kelgandan keyin o'sishi kerak, zaxira futbolchisi bo'lmasligi kerak. U joyda ham zaxira futbolchisi bo'lgandan keyin
haligi yangi taklif qiladigan jamoalar ham o'ylanib qoladi. Mana shu joyda o'sha sal qattiqroq bo'lish kerakligi, yana boshqa narsalarni, boshqa jihatlarni ko'rsatish kerakmi deb o'ylayman. Shuning uchun ketsa kerak deb o'ylayapman. Agar ketsa ham, masalan, variantlar tanlanadigan bo'lsa, Turkiya chempionati yaxshi. Turkiyani men ma'qul ko'raman, sababi Turkiya o'sha ko'p biz aytib tonusda ushlab turadi. U yerda jang bor. U yerda har doim muxlislarning aurasi bilan o'ynaladi. Muxlislar juda yaxshi ko'rishadi va juda yomon ko'rishadi. Mana shunaqa ichida yuradi-da, har holda qaynab MLS'da bilmadim. MLS'da u Messi magazinda yuribdi, do'konda yuribdi. U bilan odamlar rasmga tushmayapti-da. Hech kimning ishi yo'q. Bo'sh boshda shunaqa bo'ldi-yu. Bu menimcha Messiga ham og'ir botgan bo'lsa kerak. Messi men tinch joyi orzu qilaman, falon piston degan bo'lsa ham oilasi boshida bir 5 kun yaxshi o'tadi, 5 kun mazza deydi, lekin ular butun boshqa olamdan keyin qayoqdan keldi. O'shanga o'rganib qo'ygan, ichi o'rganib qo'ygan. MLS haqida gap ketsa, Zlatan Ibrahimovich birinchi bo'lib MLSga o'tgan Beckhamdan keyingi yulduz-ku. Uni Los Angeles jamoasiga o'tgan-ku, Los Angeles Galaxy basketbol jamoasida boks, ya'ni o'sha basketbol qiroli deb ataladigan LeBron James harakat qiladi. James uni kelganini eshitgandan keyin o'zini futbolkasini sovg'a sifatida jo'natadi unga. Va Ibrahimovich o'sha futbolka sovg'a qilgan futbolkasiga dastxat qo'yib o'ziga qaytarib jo'natib yuboradi. Ya'ni Amerika uchun futbol boksdan bir necha pog'ona pastdagi sport turi hisoblanadi u bozor uchun. Mana shu hali ham va hali ham u kimni olib borsa ham. Chunki uni sport turi sifatida taqdim etishmayapti-da, hali padacha deydi ruschada. Taqdim boshqa narsa bilan. Show, show pul ishlanyapti. Ano platformada chiqsa shuncha foiz tushadi, boshqa qiladi. Biz ham blogerlik o'shab qoldi bor-ku. Hozir AQShga borayotgan futbolchilar har xil joydan tom tursa bo'ldi deb turib harakat qilishadi. Shu tomoni bor. Zlatan to'g'ri qilgan. Endi Zlatan mana shu tabiatda o'sha AQShga borganda ham sinmagan tabiat. Kimgadir yoqar, kimgadir yoqmas. Endi o'zi tabiati unaqa bo'lmagan, kulib turadigan odobli yigit MLS'da nimasi qolish mumkin men bilmadim-da. Bu aniq. Bo'ladi, kurash uchun ushlab turadigan narsa bo'ladi o'zi odamda. Har doim hali mashhur misol keltiriladi-yu, akuladan qochib yurgan baliq eng shirin baliq hisoblanadi-yu. Uni keyinchalik boshqa o'sha ko'lda, o'sha suvda tarbiyalasa ham foydasi yo'q. Hozir o'sha akulalar bordi, anaqami, chempionatida, Eldor chempionatida. Shuning uchun A seriyada bir amallab tirmashib bo'lsa ham qolish kerak. Agar uni pastdan chiqqan jamoalar ham taklif qilmayotgan bo'lsa, Turkiyada endi, Turkiya variant yaxshiroq. Turkiya sal Italiyaga o'xshab ketadi-yu. Shomurodovga A seriyada nima yetishmadi? Shu jangovorlik deb o'ylayman. Sababi kimlar bilan kurashdi mana hozir qarab chiqadigan bo'lsa, nuqul qaysidir jamoaga kelganda qora tanli baqvat bitta hujumchi bo'lardi. Shu anig'iga ham keldi menda. Oxirida keldi-yu. Kaleriga kelganda ham nizolami, qanaqadir futbolchi bor edi. Shuni futbolchini ko'rsam jahlanib ketadi. Ular baqvat va hech narsani tap tortmaydi. Agressivroq. Esingizda bo'lsa, Mourinho paytida ham bitta butsa sovg'aga ham bitta chiyammi degan o'yinchi bor edi. Mourinho jiyani deb kulishdi-ku. Yo'q bo'lib ketdi. Lekin yo'q bo'lib ketsa ham oraliqda o'zini gapini o'tkazib ketdi-da, ya'ni mentalitetini ko'rsatib ketdi. Tabiatan ular kurashadi-da. Bizda keyinchalik albatta men hattoki o'ylab ham qolaman-da. Shu Jaloliddin Masharipov Italiya seriyasiga borib qo'yganda zo'rroq bo'lardi bo'layman. Misolchi ham Eldor ham o'ynasa, ham Jaloliddin ham o'ynaganda sal yoshroqligida boshqasida, chunki unda aynan mana shunaqa tishlashadigan, kurashadigan odati bor. Hali kimdir gapirsa boshqa qilsa men isbotlayman degan. Eldor o'zi tabiatida yo'q, u haqiqiy sportchi, zo'r ustida ishlagan, boshqa qilgan. U narigi tashqi omillarga reaksiya bermaydigan futbolchi. Men bir reaksiya berganini eshitmaganman. Hatto hozir kim oldingi podkastingizdan birida Diyora xafa bo'ldi dedinglar sharhlovchilardan. Mana bu reaksiya, men misol uchun uni gapini to'g'ri demasman, lekin nima shunaqa bo'lish kerak deyman. Aslida sport shunaqa bo'lishi kerak. O'zini tashashib olgan narsa. Emotsiyada baribir, emotsiyasiz ham qiyin, baribir emotsiya bo'lishi kerak. Yo'q, u shuning uchun yutgandi. Mana shunaqa tabiat bo'lganligi uchun men bu oltinni hech kimga bermayman, tishlab olaman deganligi uchun o'sha Yaponni yutdi-da. Uni xarakterni ham shakllantirsa bo'ladi.
haligi sekin-sekin Vajohatboy Messi bekorga misol keltirmadi-ku. Biz ham hali etalon Messini olyapmiz, Eldor Shomurodov tabiatan o'xshashdi. Hali. Lekin Messi ham o'zini bir sinfga kiradigan futbolchilar bo'ladi-ku. Lekin Messi ham o'zini jahon futbolidagi tojini aynan xarakterini sal aytganingizdek janjalkash qilgan davrda ega. Va men ishonaman ham shuni atrofidagi odamlar unga tushuntirishgan borib, bom iloji yo'q. Sal aralash. 4 marta jahon chempionatida boy berganining asl sababi mana shu deyishgan. Chunki men shunda tormoz odati bor-ku uni hamma aytadi-ku. Endi yoshligidan sal boshqacharoq bo'lgan, genlar sal boshqacha bo'ladi. Shu narsa Maradonani misol keltirgan deyishadi ko'pam. O'sha atrofidagilar Maradona nimani hisobiga yutgan? Maradona ba'zi jihatlarda Messidan ustun bo'lmasligi mumkin, lekin aynan qaraydi. Boshda qaraylik, kadrlar bor YouTube'larda, yosh avlod bilmasligi mumkin. Maradona futbolchi olib chiqayotgan paytda o'zida eng vajak deydi-ku ruschada. Mana shunaqa bo'lib chiqardi. Qo'llarini musiqalarga o'ynab bir narsa o'zi tabiat shunaqa bo'lgan, lekin shu narsa hal qilgan uni Maradona bo'lishini. Va butun Argentina terma jamoasini cho'loq tarkiban, men yoshligimda esimda 90-yil umuman bu Argentina u bir Maradona davrida chiqib qoldi, 86-da zo'r edi deyishgan, 90-da bo'ldi pachaq deganda finalda ham yig'latib, ikkita qizillar bilan bir balola qilib Germaniya chempion qilishgan. Ko'zimiz bilan ko'rganmiz. Bitta Maradonaga butun Yevropani, butun dunyoni kuch yetmay qo'ya. A Messi o'yin tomonlama tengdir, ustundir hatto juda ko'p skilllarda, ammo o'sha yetmayotgan edi, o'shani qo'shishdi. Shu priprovani qo'shmasak mazasi chiqmaydi deyishdi. O'sha priprova qo'shildi. Eldorga ham shu priprovani topish kerak edi bir marta porku. Va o'shani ko'rdim-da, bekor gapirmayotman bo'yicha. Eron bilan o'yinni ko'rdim. Eron bilan ko'rdim. Priprova qo'shilsa yo'qoldi, allaqani itarib yubordi, 2-3 martalab. Azmun kel, Azmun ataylab qilib turibdi. Azmun bu tulki biladi Eldor tabiatini shunaqa qilib, hali o'zi hammada shunaqa bo'ladi-ku, soddaroq odamdan foydalanish bo'ladi o'zi. Kelini bilan Albani penetratsiyasi avvalidagi do'stona quchoqlashishdi. Ha, o'shani yutib olgan, keyin Sakani ushlab qolgan. Banuchimidi? Banuchimidi, Kelini edi. Alba bilan Kelini. Mana penalti Kelini yo, keyin finalda Sakani ushlab qolishgan-ku. O'shanda Banuchimidi, Kelini ismli. Kelini. Mana shu ikkita epizod hal qilgan deyshadi o'sha Italiyanchim. Keyin oxirida aynan shu Italiya yutgan terma jamoalar finalga chiqishdi Ispaniya bilan Angliya. Va o'shanda kubokni tirjayib aniq olib chiqdi. Kulgim qistiydi sharqda. Olib chiqib turibdi. O'sha paytda Davron ham kulayotganda nimadir bo'ldi o'zi. She'r o'qiganda men g'alati o'qiyardim. Unga qayta-qayta she'r gapirib-gapirib, o'zimcha o'rgatib, o'zim kalla qo'ydim bor-ku. Boshda she'r o'qiydigan odat chiqarganmiz hozir. O'shanda kelinining yuzi o'zini kulgini davom ettiraverdi. Na esinglar, tulkilarcha chiqdik-ku. Biz ruxsat bersak kubok olasizlar deganda. O'z meni yoqib o'tib ketdi-ku nimas. Eldor Shomurodov. Lekin umuman bog'liqlik jihatlari bor. Yana bir futbolchiga e'tibor qaratishimiz kerak, chunki u ham olimpiada avvalida ko'proq umidni berayotgandi, ya'ni kattaroq jamoaga o'tishi mumkinligi. Abbosbek Fayzullayev yana CSKA'da qolib ketyapti hozircha. Bu uzoq davom etishi mumkinmi? Abbos Fayzullayev u ham xarakter o'xshash, lekin Villarreal degan gap chiqdi-ku. Men bu yoqtirasa. Chunki o'zi bo'lsa ham borsa ham mana orzusi ham bor-da o'zi gapirib Barselonani yoshligidan gapirganlarga. Bizga hozir Real boradim, Barsa boradim farqi yo'q. Masalan, Arda Güler Barsachi bo'lgan o'zi. Kelib yoshligidan boshqadan buni Turkiyalik muxlislar ham tasdiqlashdi. Lekin u birdaniga reisini o'zgartirib yubordi, Madridga bordi. Hozir butun Turkiya Realga muxlis bo'ldi. Farq mana shu holatdamiz-da biz ham hozir. Qaysi biriga borsa uyalmaysanmi? O'tdingiz-da. Realchilar bilan Barsachini ham o'zi omonat. Ronaldo Messidan keyin ularni bemalol ag'darsa bo'ladi. Bittasi muvaffaqiyatsizlik uchrasa bo'ldi, voz kechuradi. Shunaqa muxlislar ko'pi, 80% shunaqa deb o'ylayman. Bari o'zi bittasi yetardi. Odamlar ikkiga bo'linadi. Qimorboz tabiatli odamlar va qimorboz tabiat bo'lmaganlar. Nima u desa, nima deb bo'lsa ham bari tortishuvga qiziqadi. Men bunga, men bunga tikaman deydi. Shular o'zi Real bilan Barsani atrofida o'ralashib qolishdi, shunaqa tabiatli odamlar. Shuning uchun Abbos Fayzullayev Villarrealga o'tishi juda menga yoqdi, chunki men hattoki agentlarga yaqin yuradigan odamlardan eshitdim. Sharqda ham aytib ketdim-ku, aniq edi.
Endi bu qachon bo'ladi, boshqa bo'ladi bilmayman. Keyin La Ligani translyatsiyasini ham tezroq o'zbek telekanallari olishiga ham yordam berardi. Eldor Shomurov rol o'ynagandi. Sport kanali olishda boshqa. A seriyaning qiymati o'zgarib ketdi. Ronaldo ham bor bo'lgan o'sha paytda. Hamma tomon aralash bo'lib turib, darajasi oshib qolgan birdaniga. Endi Abbos pozitsiya e'tibor bilan butunlay boshqa futbolchi. Ana Abbos endi ikkinchi Gagarinimizda ko'rishimiz mumkin-da. Hozir kimdir hozir chet elga boradigan bo'lsa, Yevropani top 5 ligiga boradigan bo'lsa, unga ham mas'uliyat yuklanadi hozir. U ana ba'zi Eldor Shomurodov birinchisini mayli baribir muvaffaqiyatli qildi deymiz, chunki 3-4 yildan beri o'ynayapti. Juda bir tanqid qivorish ham noo'rin deb o'ylayman. Yaxshi joylari ham bor. Albatta. Pozitiv ham bor. Pozitiv ko'proq topsa ham bo'ladi. Baribir A seriya og'ir chempionatligini bilamiz. Unaqa talab ham qo'yaverish ham noto'g'ri. Shu yerda o'ynadi va eshikni ochdi desak ham, o'zi aslida mana bu tarixga qaraydigan bo'lsak, Amerika Vespucci borgan. Anaqaga Amerikaga, lekin birinchi bo'lib bormagan. O'zi birinchi bo'lib borganlar odatda unutiladi. Undan oldingilar esdan chiqib ketib qoladi. Hali kim hali kumush medal oldi-yu? Turkiyalik Mergan. U kumush oldi-da baribir. Ikkinchi bo'lib ham natija qilish mumkin va ikkinchilar odatda keyinchalik birga aylanadi. Men Abbosda shu narsani ko'raman. Ya'ni xarakterida u kerak paytda o'zgara oladi, keyin juda aqlli, qayerda nima qilish kerakligini biladi. To'g'ri, unga ham ozgina ayyorlik kerak, unga ham yiqilib turmaslik kerak ba'zi o'rinlarda. Jaloliddinov ba'zi xarakterlardan bir ikkita narsa olib unga qo'shib yuboradigan joylari bor. Endi pozitsiyasi talab qilmaydi. Men hujumchilik qo'ydim deb boyagi narsani, u hujumchi emas. Baribir sal ortda o'ynaydi. U ijodkorroq, ijodkorligi unaqa juda bir odobsizlikni, kichiklikni qo'ymoqchi emasman odatda. Misol uchun Alisher Navoiy turk she'riyatini hali otasi bo'lishdan oldin mana shu masalada Lutfiy ijod qilgan. Lutfiy butunlay ocholmagan, orqadan kelayotgan katta talantni ko'rganda aniq mana shu darg'a bo'ladi degan va Navoiyni hamma liderlarda bundoq qaraysa, o'sha butun katta bir aniqani masalalarni qamrab olgan daholida bitta tepada istalganiga qarasanglar, bitta tepada Pushkinda ham bor. Abdulloyev misol uchun o'zbek she'riyatini titratib yuborganda Shukrullo domla shunga o'xshashroq she'rlar yozgan, lekin Shukrullo domlani shu yerini she'riyatga qiziqqanlar biladi. Xalq unaqa darajada uniqmi? Ya'ni ochib beruvchi vazifasini balkim Eldor Shomurodov maksimal bajargandir, lekin keyingilariga ko'proq og'ir yuk tushadi. Bilmadim, meni qayerga bormoqchi edi sizlar, insider rosalaringiz? Shu Ispaniya. Lekin muammo nimadaki, Abbos uchun hozir Rossiyada RPLda o'ynayotgan Abbos uchun xorij jamoalari 15-20 million to'lamaydi, bu aniq. Uni pozitsiyasidan kelib chiqib ham talantlar juda ko'p. Talant juda ko'p, bu bir. Ikkinchidan CSKA jamoasi hozir mana bu transfer taqiqiga uchragan siyosiy holat sababli o'zi istagan futbolchini olib kelish uchun 2-3 barobar to'lashga majbur bo'lyapti Rossiya klublari. O'sha Aktürk o'g'li uchun Spartak 12 million to'ladi. Turkiyani Turkiyadan o'sha Yevroda o'ynagan aktyor o'g'lini olib kelish uchun narxlar ko'tariladi Rossiya klublariga o'tayotgan paytda. Ya'ni CSKA tushunib turibdi, Abbosni sotgan narxiga Abbos darajasidagi yosh, talantli lider bunaqa futbolchi olib kela olmaydi. Buni o'zi bilib turibdi va maksimal ravishda kontraktga mahkam ya'ni yopishib oladi CSKA. Bu haqiqiy talant, bu yana 1-2 yilda butun RPLni tortib yuradigan darajaga ko'tarilishini bilib turibdi rus futbol mutaxassislari. Men o'ylashim bo'yicha muammo shunda, ya'ni uni hali ham Ispaniyaga keta olmayotgani, uni hali ham tezroq jamoasini almashtira olmayotgani, chunki CSKA o'ylaganidan ko'ra kattaroq javohir qo'lga kiritgan endi tushunib qoldi. Ya'ni bilgan bo'lsangiz, ma'lum muddat zaxirada ham o'tirdi Abbos. Men o'ylayman, o'shanda klub atayin qildi bu narsani, o'sha kech yaqinlashayotganini sezgani uchun. Bu ham bir strategik yurish bo'lishi mumkin. Bu haqida futbolchi bilan gaplashganimda bu mavzuda gaplashmoqchi emasligini aytdi. Ya'ni bu haqida umuman hech kim bilan gaplashmoqchi emas, ya'ni intervyu olmoqchi edim, so'raganimda yo'q dedi. Shu bois men buni o'zidan hozirgi futbolda mumkin emasda. Yo'q, bu narsani aytmasdi ham o'zi anig'i. Lekin meni o'ylashim bo'yicha Abbosni hozir Rossiyada ushlab turgan yagona narsa CSKA ni o'zi uchun juda ham qulay tuzgan kontrakti bo'ldi. Boshqa hech narsa yo'q.
u ingliz tilini mukammal bilish bilan birgalikda hozir ayni damda ispan tilini ham ancha yuqori darajasiga keldi. Ularda ham ranglar bor-ku. Ispan tilini mukammal o'rganyapti. Uni katta ehtimol bilan keyingi qadami bu Bab Ispaniya bo'ladi. Mbappe ham ispan tilini o'rganib keldi-yu. Katta ha. Bu katta ehtimol bilan Ispaniya bo'ladi. Buni qaysi jamoa bo'lishini endi vaqt ko'rsatadi. Endi CSKA buni narxini ko'tarilishini kutyapti, chunki hozirgi paytda baribir lekin Abbosni mana bu jismoniy holati va hozirgi futboldagi konkurentsiyani hisobga oladigan bo'lsak, baribir 15-20 million hech kim to'lamaydi. Markaziy hujumchiga berishi mumkin, masalan, Eldorga markaziy hujumchi bo'lgani uchun, yosh bo'lgani uchun va jismoniy holati bu ahvolda bo'lgani uchun mana bu holatda bergan bo'lishi mumkin. Doktor dedi. Televizor ko'rib o'tirsam dedi. Orada sir-sir qilib, bam tomonga. Kim bittasi borib turib, qatim ushasam og'riyapti, barmoq sinibdi-yu dedi. 777-77-77 nomermisi? Ha, nima edisi? Qo'lim 7 ga kirib qoldi. Yordam kelinglar dedi. Mana bilasiz, qarsam boshlash. Har xil futbolda o'ynaydi. Roma butunlay boshqacha o'ynagan. Mourinho umuman Romadan ham boshqacha o'ynagan. Undan oldin Genoa'da o'ynagan. Keyin haliga amaki qo'liga keldi, nima edi? Leicester chempion qilgan. Bu ham Islomada. Boshqa sifatini aytdi bor. Esladim, Besiktasga qoldirdim 3-chi qismini. Ammo agar almashiladigan bo'lsa, Italiya A seriyasidagi zaxirami yoki Real Islomga qoldim, bo'ldim. Gomisiga qarach. Men YouTube'da bu yerdan yozib ber. Studiya topdim-da. Keyin. Bunaqa bo'lmaydi, bo'lmaydi. Kulurasizlar, mana. Yo, bo'ldi, anaqa. Shu joy, 20 soatni qo'yib yuborsanglar yetadi. Shovshuvga. Futbol prisan ham battar bo'lib turibdi. Futbol. Yo, kimga joyni eslatmoqchi edim. Hazrat Navoiy. O'zi shunaqa narsalarga balkim yig'ib bersangiz, bugun ko'rsatdi. Ondan Shuni 5-ta reels ajratsa shundan chiqadi-yu. Teyp ketmagan qilib ko'rgan joy. Keyin mana shu suhbatni to'lig'ini ko'rmaysizlar. Chunki yo'q. To'g'ri kanalimizni qidiraveradi. Sizning ikkilaringizga ham savol. Agar olimpiadada Abbos ham o'zining darajasidan yuqoriroq, ya'ni hozirgi holatdan terma jamoa ham bundan yaxshiroq natija bo'lganda Abbosni La Liga ketishi tezlasharmidi? Endi o'zi Ispaniyaning futbolchilari asosiylari kelmadi-yu, unda qaraganimizda olimpiada ozgina mizir qo'shishi mumkin edi, lekin jahon chempionati, olimpiada, Yevropa chempionatlari ba'zi futbolchilar uchun, hamma uchun emas, oldinlari teskari edi-da. Shuning uchun unaqa ko'p qo'shmasdi deb o'ylayman. Chunki seleksionerlar ham, boshqalar ham hozir olimpiadadan oldinroq ham bilishyapti. Masalan, oldinroq chiqdi-da bu gap. Oldinroq bilishadi, uni potensialini bilishadi va hattoki terma jamoada o'zini yashirgan ham deb hisoblashlari mumkin. Yaxshi ma'noda ham tushunib qo'yaverishadi. Hozir juda bir ayyor tizim bo'lib ketdi-yu hamma joyda. Oldin edi u. Mana hozir Olmoni Barsa olyapti, u Barsa olyapti-da va Barsa o'zini eski futbolchisi bo'lgani uchun olyapti, lekin shu ham tanqidlar ostida qolib ketdi. Hamma chunki ey, mana chap tomoningni olmaysanmi? Nima qilasan? O'rtada o'zi eng komplektlashgan juda ko'p futbolchilar o'ynaydigan nuqta shu. Tayanch yarim himoyachisi yo'q. 6 million olgan futbolchisi ham berib yubordi. Jironagami? Kim qayoqadir ketdi. Mana Romeo degan. Busquetsdan keyin kelib memlarga sabab bo'lgan futbolchi ketgandan keyin ham tayanch yarim himoyachisi yo'q, uni o'lmon opti. Xuddi lekin to'g'ri aytdi, hozir ana bu Ispaniya istalgan jamoasida ayniqsa qanot futbolchilari Janubiy Amerika bozori turibdi-da, Ispaniyada zo'rdi. Portugaliya turibdi. Portugaliyadan birdan o'tib turadi. Fransiya akademiyalari birinchi o'rinda ketyapti. Yosh iqtidorlarni yetkazib berish bo'yicha 19-20 yosh edi. Fransuzlar tayyor futbolchi beryapti. Ispanlarga, ispanlarda aynan uslubdan Abbosga o'xshaydigan futbolchilar ko'pdi.
ko'p, lekin Abbosga o'xshagan futbolchi ham ko'p bozorda. Ha, o'sha tomoni bor. O'sha tomondan balkim faqatgina seyskani hali ochko'zligi deymizmi yoki pul kattaroq qo'ymoqchi bo'lgani to'sib turmagani uchun. Seyska bilib turibdi Abbosni narxini, masalan, Abbosni tip 10 millionga sotganda ham Babit Seyska yutqazadi. Chunki u bitta o'zi 3 ta pozitsiyani yopishi mumkin. Aldamchi 9 likni, 10 qanotni, chap qanotni, hatto 4 tega hujumchi ortida o'ynashi mumkin. Bo'sh zona ochadi. 10 millionga intellekt yuqori standartlarni ijro etadi. 10 millionga Abbosdagi hali 23 yoshga to'lmagan, ya'ni 10 yil aldab shuni hozir bitta Janubiy Amerikani istalgan davlatining fuqarosi deyilsa bor-ku, narx 5 barobar bo'ladi. Bu 20 million bo'ladi kamida. Abbosni 40 million bo'ladi. 30-40 desa. Kamida 20 million deylik, chunki Braziliyalik bo'lsa 50 million bo'ladi. Albatta, albatta. Angliyalik bo'lsa undan ham ko'p. Muammo meni o'ylashim bo'yicha Abbos ham CSKdagi xatti-harakatlari, mashg'ulotlarini kuzataman-da, iloji boricha. Mana ko'z aldamaydi deydi-yu, futbolchi ko'zidan o'zi ma'lum, masalan, CSKga endi borgan Abbosdagi entuziazm hozirgi Abbosda yo'q. Abbos ruhan keyingi etapga o'tishga tayyor. Lekin bunga hali CSKa tayyor bo'lmayapti. Men o'ylayman, Eldor Shomurodovning transferida ham eng katta rolini baribir Rostovni rozi bo'lgani o'ynab yuborgan. Chunki Eldor adashmasam Rossiyalik bir unaqaga intervyu bergan, Romaga endi o'tgan paytda. Rostovda pozitsiyasini o'zgarishiga sabab bo'lgan mana bu O'zbekiston terma jamoasi o'yini ham rol o'ynab yubordi dedi. O'sha Osiyo chempionatida Viktor Kuperni birdan o'tib bitta shu Viktor Kuperni qilgan ish o'zi. Hali har murabbiydan bitta narsa eslanadi. Van Gaal Rashfordni ochgan, kashf qilgan, o'zi odam bo'lmagan o'sha paytda Xavi Yamalni kashf qilganda, Kuperni ham qilgan ishlaridan bittasi shu bo'lsa kerak o'zi. Biz uchun eng katta foydasi. Endi Kuperni ham ishi emasdi. Marat Bikmayev o'ynay olmaganmi, jarohat olganmi? Ha, yo'q, o'zi hamma narsada sabab bo'lgan. Yamal ham 15 yosh, 16 yosh bolani o'ynab yurishi o'zi normal emas ichkarida. Noilojlikdan qilingan. Noilojlikdan bo'ladi o'zi ko'p narsalar. Haligi Robinson Crusoe'da mashhur gap bor-ku. Vaziyat insonni kashfiyotchiga aylantirar ekan deydi-yu. Anaqani kemani yasashni boshlagan. Matn orqasida o'qiydi shu joyini. Xo'p, Abbos masalasida meni fikrim bo'yicha katta ehtimol bilan CSKaning qaysarligi qoldi xolos o'rtada. Hatto men o'ylayman, Abbosni 10 millionga sotganda ham hozir CSK bu transfer bozor siyosati bilan 10 millionga Abbosni o'rnini kompensatsiya qiladigan futbolchi olib kela olmaydi. Masalan, Zenitdagi futbolchilarning maoshini tasavvur qilish juda ham qiyin. Hozir Braziliyadan olib kelishyapti-ku, ularni to'layotgan puli, ularga berayotgan maoshi, ularga yaratilayotgan sharoit, masalan, Juba nimaga keskin tanqid qilib tashladi Zenitni? Bu Sankt-Peterburg emas, bu Rio de Janeiro bo'lib qoldi. Zenit Rio de Janeiro deb. Men aytayin, shuning uchun ham ketdim deb intervyusida aytib o'tdi-ku. Milliy Sovetga o'tibdi-ku? Ha, ularni maoshi o'zi Lokomotivga o'tdi o'sha payt bu intervyuni bergan. Ularni maoshi, ularni o'tkazayotgan o'zini sharti biz Abbos baribir mentalitet jihatdan baribir CSKani o'ziga yaqin tili bir, o'zini tutishi baribir nisbatan yaqinroq va CSKA uchun bu chempionlikka olib boradigan aktiv o'rnida ko'rilyapti. 10 million hozirgi kunda RPL klublari uchun, grantlari uchun transferga ishlatilayotgan summa ichida hech narsa emas. Ya'ni Abbosni kompensatsiya qilish uchun bular juda katta pul to'lashini juda katta pulni Zenit to'lashi mumkin. Agar olsa. Men oddiy misol, Baxtiyor Zaynuddinov ketib qoldi. Beşiktaşga? Beşiktaşga ketdi CSKdan. Va Beşiktaşda juda unaqa zo'r mavsum o'tkazmadi, lekin ortga qaytishga taklif berdi. Zenit taklif bilan chiqdi. Zenit. Va Zaynuddinovni adashmasam yo Twitterdagi yo Instagramdagi posti bergan intervyusidan parcha. Men Rossiya RPLga qaytganimdan ko'ra shu yerda qolib boshqa jamoada o'ynaganimni afzal ko'raman futbol sifatida o'sishim uchun deb aytilgan. Buni baribir futbolchilar ko'radi, o'qiydi. Mo'lima Abbosni o'zi ham RPLdan katta bo'lib ketib bo'ldi. Endi buni isbotlash kerak. Men umid qilaman, CSKA qo'yib yuboradi Abbosni. Shunda qolgan gap menimcha. Uni agentlari tili bizni ko'ryapti deb umid qilamiz. Mabodo ko'rayotgan bo'lsanglar, iltimos uni qo'yib yuboringlar. Xo'p, menga yana bir futbolchini holati qiziq, ya'ni u futbolchi haqidagi fikringlar. Otabek Shukurov Turkiyaga o'tib, o'stimi? Yoki darajasida qoldimi yoki pasaydimi? Men o'smadi ham, tushmadi ham deb o'ylayman nimagadir. Chunki terma jamoada u o'stadi, terma jamoa fonida bunday qaraydigan bo'lsak, men oldindan xavotirim bor edi. Qosimov, o'sha silsila bor-ku, markaz, server, keyin Odil Ahmedov, mashhur Fergusonning gapi bor.
normal bo'lmaydi bir jamoani qanot futbolchisi lider bo'lsa degan. Basharif lider bo'lib ketdi-yu Barboni zo'r paytlarda. Shunda juda xavotirim bor edi. Bar markaz bo'lishi kerak. Chunki markazda ikkita tomon bo'ladi-da har holda. Va u markaz bog'laydi mana himoya bilan. Qanot futbolchisi u ko'proq qanot futbolchilari odatda sal shoumen ham bo'ladi. Butun dunyo o'ziga tortadi. Hatto himoyachilar ham shunaqa bo'lib ketdi. Hozir dunyo futbolida trendlarni oladigan bo'lsa, boshqa bo'ladigan bo'lsa, qanotda oldinda o'ynayotgan futbolchilarni kasali yo'qdi ozgina. Lekin bu plusga ham bo'lishi mumkin. Masalan, kecha Bellingham qanaqa effekt beryapti Realda va Vinicius qanaqa effekt beryapti. Men futbol nuqtai nazardan olganda, men Bellinghamni ko'proq deb o'ylayman. Albatta. Bellingham juda ko'p pozitsiyalarni yopyapti. To'g'ri, Vinicius ham ancha o'zgaribdi. Vinicius ham cross ham bo'libdi. Bu ixtiyoriy qilayotgan narsasi umumiy emas. Baribir o'sha ishi qolgan, o'sha funksiyasini bajaryapti. Hatto Rodrigo men markaz futbolchisi deb tasavvur uyg'otadi. O'zi intellekti bor-u, markazda ham shu ishlarni qilib yuraveradi, qanotda ham shu ishni qilib yuribdi. Qanotda u ish qilmasligi kerak. U shou ko'rsatish kerak, u hayron qoldirish kerak. U anaqa bittaga bitta qo'yganda hamma qarab turganda aldash kerak, garincha bo'lish kerak edi. Garinchada meros shekilli bu narsa. Shuning uchun shunda ko'rdim liderlik xususiyatlarini. Shuning uchun ham hali endi bu gaplashilgan, sizlar ham ko'p gapirgansizlar buni. Shuta himoyachi bilan bemalol o'ynashga Hamrobekov hamda Otabeyni ikkalasidagi uyg'unlik sabab bo'lib ketdi ko'proq. Men shunda deb o'yladim. Qo'llab-quvvatlab yubordim. Chunki ular mana shu ikkalasi trend hali yuqoriga ko'tarilib o'ynash uchun Liverpooldan misol keltiramanda, hammani yuqori ko'tarib o'ynatgan-ku Liverpoolni eng zo'r quturgan paytlar. Shunda asosiy masala nimada bo'lgan? Van Dijk bilan oldida kim bo'lishi bilan Kanate bo'ladimi yoki Matip bo'ladimi? Shular 3-4 futbolchi bo'la oldi-da. 3-4 futbolchi bo'la olganligi uchun juda ko'p narsalarni yopishdi ular. Bir qaysidir chiziq kattarib ketishi kerak boshqa chiziqlarda. O'shanda Liverpool himoyasi kattarib ketdi va yuqorida nima bo'lsa bo'ldi. Hamma ana 3 chiningni gapiradi. Salah bo'lsa, lekin mana orqadan boshlandi hamma narsa va darvozabon ham mana shu futbolni vakili edi. Shularda ximiya bor edi. Bizda ham shu narsa bo'ldi deb o'ylayman. Ya'ni 3-4 himoyachi bo'lib o'ynayapmiz, ba'zan himoyaviy deymiz-u, lekin o'rta Hamrobekov mana juda ko'p intervyularda yaqinda Zo'rtovga kelganda ham Jaloliddin Masharif aytib o'tdi-da, men yo'qdi. Istalgan o'yinda, istalgan mashg'ulotda dedi, o'yin tugaydi-yu dedi. Oldi paxtakordan qila bo'lgan-ku, kilometr o'lchagichda. Har doim Hamrobekov hammadan ko'p yugurgan bo'lib chiqadi. U o'rtoqlik o'yini bo'ladimi, rasmiy o'yin bo'ladimi, mashg'ulot bo'ladimi? Tugaydi, tugagandan keyin shunda o'rtaga tashlansa, Hamrobekov eng ko'p yugurgan. Hozir ham kecha ham, navbahorda ham bunga rozi, shu futbolni u vakili bo'lib qoldi va shunda u o'zini baxtini ko'rdi Hamrobekov. Ba'zan shunaqa bo'ladi-ku, Valverde yorqin misoli. Hamma Reallarning yulduzlarini aytadi boshqa qiladi, lekin Valverde misolida ko'ramiz. U ot bo'lmasa, men ko'p ehtimol Real sochilib ketadi deb o'ylayman. Men hozirgi Real xuddi bilsanglar El Galacticos bo'lgan paytda birgina Makelele'ni sotib yuborgan hisobiga hech kim tushunmay qolgan. Keyin 6 yillab, 7 yillab u keyin orqaga ketib qoldi. Perez ishdan ham ketib qoldi. Bitta Makelele bilan bo'lgan. Murabbiy va Makelele bilan bo'lganda, hozir o'shani Makelele sifat futbolchilar ko'payib ketganligi uchun rang-ro'yi ham o'xshash, o'yini ham otga o'xshash. Shuning uchun Real otyapti. Real hammani ko'zini oldi qo'rqinchli bo'lib ketdi-da. Ana shu o'yinni ham xohlaganini qilib yotibdi. Maza qilib Mbappe bilan boshqalar. Bu muhimda, shuning uchun Otabekda 1.5 ta futbolchi funksiyasi bor deb o'ylayman. Va uni menimcha klublarda asosiy tarkib bilan zaxira uni o'rtasi bo'ladi futbolchi. Hali 12-chi futbolchi bo'lib yuradi. Shunaqa bo'lib yursa ham o'sha formasi tushib qolmaydi deb o'ylayman. Bu video faqat biznes egalari uchun. Reklamaga sarflayotgan pullaringizdan natija ko'rmayapsizmi? Bu holda Sportsuzga reklama bering. Biz sizga eng yaxshi narxlardagi yuqori darajadagi xizmatlarni taqdim etamiz. Biz shu paytgacha Cherry, TBC, Infinbank, Korzinka, Beeline, Uzum, Technomart, Setanta Sports, BNB, Zamin qurilish, Epa, Adrenalin Rush, Mavera Plastics, Silk Road, Kokand Hotel kabi brendlar bilan ishlaganmiz va hozir ham hamkorlik qilib kelmoqdamiz. Sportsuz sayti va uning ijtimoiy tarmoqlari orqali bir oyda 35 milliondan ortiq prosmotr qilingan.
Bu deyarli O'zbekiston aholisiga teng degan. Qolaversa, Sport Suv saytida chiqqan ma'lumotlar, foto va videolarni mashhur sportchilar o'z ijtimoiy tarmoqlariga qo'yishlari orqali auditoriya yanada kengayishi aniq. Shuningdek, bizni qo'shni Qozog'iston, Qirg'iz Respublikasi, Tojikiston, Rossiya, Amerika va boshqa mamlakatlarda ham kuzatishadi. Agarda sizga ham mana shunday reklama xizmatlari kerak bo'lsa, quyidagi raqamlarga murojaat qiling. Dastlabki 3ta mijozga 20% gacha chegirmalar mavjud. Men Otabek bilan 2 marotaba uchrashib intervyu qilganmiz. O'sha oxirgi marta hali anaqaga o'tmadim. Fatih Karagumrikka o'tmagan payt edi. O'shanda suhbatdan keyin ham o'tib gaplashganimizda so'rovdim-da. Legioner bo'lish masalasi deganmi? Masalan, men futbolchilar bilan gaplashganda ularni gapidan bilasiz-da, bir masalan, ba'zilari bo'ladi, o'zidan qanoatlanyapti. Maoshi yaxshi, uyi bor, mashinasi bor, ana o'zidan qanoatlanadi. Futbolchi o'zini qilayotgan ishidan maza qilyapti, o'zi to'layapti ko'ng. Lekin o'sha Otabek aytuvdi-da, o'sha paytda. Men har yil oxirida urushaman mana komandaning shayxlari bilan. Qo'yib yubor meni. Qo'y, har safar keladi oyligim oshiradi, ey sen keraysan, kep bo'lib o'ynadi oxirida. Oxiri shu ketish paytida, endi men eshitishimga qarang, shu darajaga yetganki, o'zi kirib iltimos qilgan, qo'yib yuborishlar. U yerda mana kontraktda juda ham katta summa yozib berilgan, mana shu qol. Davom etamiz. Mana mana bunaqa musobaqa borsa bizga keraksan. Bir necha barobar kam maoshga ketdi Turkiyaga. Men o'ylayman, Otabek yoshlar o'rtasida o'sha U16 da O'zbekistonni bir o'zi Eronda bo'lgan chempionatda chempion qilgan. Agar ko'pchilik eslaladi yoki yo'q, U16 paytida jamoasi sardori edi. Bitta o'zi Eron bilan Eronda bo'lgan musobaqada finalda Yaponiyani yutganmiz. Yarim finalda Eronni yutganmiz. Guruhda yana bir kuchli jamoa bilan o'ynab yetib chiqqanmizda. O'sha hammasida Otabek Shukurovning goli bor, assisti bor. Ayniqsa Eron bilan o'yinda 1-0 yutib chiqdik. Men aytmoqchi bo'lganim, o'sha davrlarni eslatib, gaplashib o'tirganimizda aytdim-da, endi sizni eng kuchli Osiyoda ham bir necha marta nominatsiya qo'yilgan eng yaxshi yosh futbolchiga. Lekin bu yerda ko'p qolib ketmadingizmi desam, mana bu yog'im etib turibdi. Bu yoqda bo'lib ketishim kerak. Men o'ylayman, Otabek Turkiyaga juda katta narsa kutib bor. Ya'ni bu yerda futboli boshqacha bo'ladi, umuman boshqa daraja bo'ladi deb. Lekin o'sha kutgan darajasini menimcha olmadi Turkiyada. Lekin ko'rdi havosini. O'sha ham men o'ylayman, legioner bo'lish Otabekni o'zi o'ylaganchalik hayron qila olmadi yoki unga challenge yoki unga vizif tashlay olmadi Turkiya chempionati. U shunaqa bagaj bilan bordi. Yoshi katta ham emas edi, lekin tajriba dahshat edi. Yoki xarakterda ham muammo yo'q edi. Xotirjam bordi, o'zini ko'rsatdi, yo'qolib qolmadi. Men o'ylashim bo'yicha challenge tugadi. Uni men legioner bo'ldim deb hisoblab qoldi. Unda ham o'sha legionerlikka nisbatan o'zidagi mana bu to'yimli hissi paydo bo'ldi deb o'ylayman. Yoki yana sog'inch ham bo'lishi mumkin. Hali bir jamoani muhabbati bo'ladi-yu, mana shayxlarni bo'ladi. Mana ustanning muhabbati ko'p bo'ladi. Shu birgina voqeani Sharjada. Ha, shu Sharjada biz yigitlarimiz bilasiz-ku, u yerda endi mana bu qonun qoidaga qattiq rioya qilish kerak. Biz yigitlarimiz mashinada qoidani buzib qo'yishganda shu o'zi kelib o'sha vaziyatdan olib chiqib ketdi, otabeyni shu darajada avtoriteti baland. Masalan, Sharja, u Sharjadagi eng mashhur odam edi. Va maosh masalasida ham juda ko'p narsa. Odam misol keyin ba'zan yo'qotgan narsasini eslashi bu. Balki o'ylagandir, men shunga shuncha intildimmi, shuncha narsani tashab kelibdi. O'ylagan bo'lish betam shu ekan, masalan, Bani chempionatining ayrim o'yinlarini darajasi, legionerlarning murabbiylarining darajasi to'g'ri Turkiyadagi emotsiya bo'lmasligi mumkin Birlashgan Arab Amirliklarida. No, daraja jihatdan balki Turkiya chempionati uni hayron qoldirgandir yoki hayron qoldirmagandir yoki kutganini olmagandir. Men shunaqa ko'raman Otabekni o'yinidagi o'sha aytdingiz-ku, o'smadi ham, tushmadi ham. O'sha qoldi. Demak, shu darajadan tortadi degan. O'sha O'zbekiston terma jamoasida qoldi-da anaqasi, hamma motivatsiyasi. Balki Eldorga. Balki o'sha jahon chempionatini shu suhbatlashganda dushda O'zbekiston Saudiya Arabistoniga yutqizgan-ku, dabdalamiz chiqarib tashlashgan Riyodda bo'lmi, Saudiyada bo'lgan o'yin. 3-chi final bosqichiga o'ta olmay qolganmiz. 3-0mi? 3-0midi. O'sha uchrashuvdan keyin Odil Ahmedov so'nggi himoyachi bo'lib o'ynagan. Ha, o'sha o'yindan keyin bir futbolchi aytdi, hamma ketdi. Bitta Otabek qoldi deb dushda. Kirib murabbiylar kirsa hali yig'lab o'tirganing, hamma kiyinib bo'ldi, kiyindi, kiyimlarini oldi, bo'ldin, bo'lari bo'pdin, hamma ketdi. Nu Otabek hammadan keyin chiqdi, dushda yig'lab o'tirdi, hamma ketganda ham. Uning uchun menimcha futbolda faqat bitta aytilmagan gap qoldi, bu jahon chempionati. Ana undan keyin menimcha aytsa bo'ladi. O'zi terma jamoada shunaqa futbolchi ham borligi ham yaxshida. Uni o'sha futbolda ushlab turgan yagona narsa menimcha shu bo'lsa kerak. Moliyaviy imkoniyat, qilmoqchi bo'lgan ishlar hammasini qilib bo'ldi, bir futbolchi qilish kerak bo'lgan. Men yaqinda bitta sharhimni VHS'ni topib oldim-da. Eski kasetasini. Kaseta
o'sha ko'chirib YouTube ga qo'yishim kerak deb aro. Xo'p, keyin Rossiyadan ham monetizatsiya bo'lib turibdi-da hozir. Keyin VPN orqali kirishayotgan ekan-ku, unga VPN orqali kirishsin, aytib qo'yinglar, har anaqada chiqishdi. Xullas o'shanda qizig'i 2004-yil final Mirza Akim aka bilan birlashib qilganmiz. O'sha joyda Ronaldo yig'lagan, Cristiano. Hali Cristiano Ronaldo kim bo'lishini finalda yutqazib qo'ygan, Gretsiyaga ham. Figurlar yig'lamayapti, menda Dekular, boshqalar yig'lamayapti, bu yig'layapti. Demak, bu og'riyatli yigit bu narsalar degan ekanman. Ronaldo o'ziga ham qo'yib bersa, 5 ketadi. Hozir borku, mendan yaxshiroq bo'lar ekansan mana deb. Bekorga zamonlar ko'rishmagan ekanman deydi. Shu narsa muhim o'zi aslida. Ya'ni yig'i ba'zan rost bo'lishi mumkin, ba'zan yig'loqlik bo'lishi mumkin. Yoqimsiz yig'loqlik unaqa emas. Mana shuni ajratib-ajratib gapiryapman va xo'rlik kelib turib, yo biz haqli edik deydigan futbolchilarni borligi ham o'zi baxtimiz. Shuning uchun men uni klubda men o'zi har xil narsalarni gaplashdik-ku hozir. Eldor Shomurodovda qiziq tomoni zaxirada bo'lsa ham shu Italiyada yursin deyapmiz. Anu asos tarkibda ertangning chi jamoasini chempion qiladigan katta challenge'lar berayotgan futbolchini ketsin deyapmiz. Bir-biriga tushmaydi aya bitta qolib ketaveradi. Chunki holatlar har xilda. Shomurodov hujum chizig'ida o'ynaydi va ketayotgan joyi butunlay boshqa maskan. Aslida bitta futbolchimiz hozir birdaniga MLS darajasiga ko'tarilsa, o' deymiz. Hozir o' chunki O'zbekistondan ko'ra MLS da o'ynagani yaxshiroq deymiz. Ammo u Eldorda u. Eldor holatga tushmasligi kerak deyapmizda. Abbosda bo'lsa o'ynab turgan futbolchini ketsin deb turibmizda. Bir qiziq. Va umuman klubi muhim emas degan xulosaga kelyapmiz. Otabek Shukurov haqida. Qiziq bo'ldi hozir. Podkast. Albatta hozir eng qiziq joyini aytaman. Jaloliddin Masharipovni xayrlashadi deb o'yladim. Eng qiziq joyini aytaman. Eng qiziq joy endi kelib. Jaloliddin Masharipov bu mavsum boshida, Namanganning Navbahor jamoasiga o'tish ehtimoli juda ham yuqori edi. 99.9 bo'lib turdi. Eng qizig'i o'sha Namangandan reisni Tehronga burib yuborganda biz shu kuni mehmonxonada o'tirdik gaplashib. Esingizda bo'lsa. Biz ko'z oldimizdan olib ketib qolishdi Navbahor jamoasi burunining tagidan Eronlilar. Sezgandik-a? Ha, biz o'zi sezuvdik. Navbahor bo'ldi, kelishilgandi o'zi hammasi, lekin Jaloliddinning bitta sharti bo'lgan ekan, agar menga xorijdan taklif bo'lsa, istalgan vaziyatda va fikrimni o'zgartirib u yoqqa qarab ketaman. Menga baribir u yoq hozir muhimroq deb aytilgan. Nima deb o'ylaysiz, agar Jaloliddin Masharipov bu mavsum, ya'ni o'shanda Eronga ketmasdan O'zbekistonga qaytganda va Navbahordami, Paxtakordami o'tkazganida, bu unga ko'proq plus bo'larmidi yoki minus bo'larmidi? Ya'ni uni istiqrorga ketishini siz o'sish deb hisoblaysizmi yoki hech yo'q darajasini ushlab qoldi shu bilan deya olasizmi yoki yo'q? O'zi men shunaqa shart qo'ygani bu juda istamayotganini bildiradi, noilojligini bildiradi. Hazratga borgan paytimiz shayxga misol uchun bir marosim bor, iltimos deysa, har doim bitta gap gapirardi. Yozib qo'yardilar, lekin bitta shart. Chet elga safarim bo'lib qolsa, boshqa odam chaqirasizlar. Buni sal oldin aytaman dedim. Shunga o'xshash shart ekanda o'zi. Jaloliddin shu shartni o'zini qo'ygani yetarli. Ya'ni juda ham hali o'zbek futboliga tushib qolmadim, ya'ni Superliga holatiga tushib qolmadim darajasiga deb umid qilib turgan. Bu birinchidan. Va to'g'ri tanlovni qabul qilgan deb o'ylayman. Chunki o'zi 2-3 marotaba intervyularda aytdi-yu, bu yerdami yo boshqa joydami eshitdim o'sha narsani. Zo'r tabiati uni hali obro' tushib ketgan ekan, o'ngladik degan narsalar bu futbolchining xarakteri deb o'zgarmasligini bildiradi va o'zgartirdi ham. Uni Oston O'runov ikkalasi bir paytda aylandi-ku, videosi uradi, bu uradi yoki eslanadi. Mana shunisida bir 10 ta shunaqa video eslanmalar bo'lganda Telegram kanallarda aylanganda terma jamoaga bir narsa qo'shadi deymizda. O'zi Timur Kapadze ham o'shanga ishonib olib ketdi. Oston O'runov. Va ko'p ehtimol yo Oston O'runov yo Jaloliddin Masharipov degan variant bo'lgan unda. Oston O'runov tanlaganda o'sha joyda. Bunga bilmadim endi nima sabab bo'lgan, sizlarga gapirgandir, men hammasini ko'rmadim. Timurni deganim to'g'ri tanlov qabul qilgan. Timur Kapadzeni o'rnida bo'lsangiz qaysi futbolchini olib ketardingiz? Qaqa? Endi bu endi Navbahorga emas, olimpiadaga. Postfaktum oson. Qayoq olimpiadaga? Postfaktumda endi u hozir
Nima aytsam to'g'ri bo'laveradi. Yo, o'sha paytda Oston O'runovni men o'zim ham ko'rdim. Aynan shu dasturda gapirgan ekanman. Oston O'runov o'yin chiqmayotgan paytda o'zi ansambldan uzilib, hali o'shunaqa ham bo'ldi. Faqat hal qilmadi, penalti olib bermadi 1-2 marta. Shuning uchun ma'lumot qilinyapti. Aslida tashxis to'g'ri bo'lgan. Ya'ni tashxis o'zi umumiy borib, u qanaqa o'ynashi mumkinligi taxmin qilingan. Chunki undan jamoaviy ansambl bilan o'ynash yo'qligini bilamiz. U uzilib o'ynaydi. Uzilib o'yinda ba'zan effekt beradi, ba'zan defekt beradi. O'sha defektiga to'g'ri kelib qoldi. Lekin Eldor Shomurodovda o'sha boshda aytganimda men qo'shilmayman. Eldor to'g'ri o'sha Cristiano Ronaldoni Portugaliyadagi bu yilgi faoliyatiga o'xshatishdi-yu vaziyatlarni. Lekin u Ronaldodan farqli ravishda o'yin qurilayotgan paytda juda ko'p mehnat qildi. Orqaga qaytib albatta. Hazilakam qilmaymiz. O'yin ko'rinib turadi-ku. Va yaqindan ko'ringan paytdagi anaqasi bo'ladi, odam fidoyiligi boshqa, butunlay boshqa. Ronaldoda ham shu narsa bo'ldi. Ronaldoda endi fizika, jismoniyat baribir ta'sirini o'tkazgan, u yosh ham qayoqqa borib qolgan. Shunda ham shunaqa qilayotganligi uchun hamma maqtadi, boshqa qildi. Mayli, bizda o'sha Ronaldoga o'xshamayotgan tomonlari ham bor edi Eldorni va ko'p ehtimol aynan birinchi turda Ispaniya bilan o'yinda men kimni tanlashim muhim emas edi. Ispaniyani shu joyda gapirilgan ekan, rosa aylandi, boshqa bo'ldi. Shundan xavotirim bor edi degan narsam o'z boshqa narsa qissa bo'lar ekan deb o'yladim. Keyinda endi keyin odam gapirib aqlliga qo'yadi-yu, Ispaniyaga o'yinni berish kerak. Shuni 6-0 yutqizishimiz kerak edi. Bor kuchi Misr bilan endi shunaqa o'ylaymiz-da va shunda nima bo'lardi? U 6-0 yutqizgan jamoa kelardi Misrga. Men simasdi deb o'ylayman. Bizdan qo'rqib o'ynadi Misr. Stadion dedim, bu ko'rdim-ku. Ming zo'r o'ynagan bo'lsin, hali himoyani zo'r tartibga qo'ygan bo'lsin, men zo'r himoyaviy o'yin ko'rsatdi demayman Misr, sababi juda ko'p vaziyat bo'ldi. Agar bir jamoa o'zining darvozasi oldida raqibga ko'p vaziyat bergan bo'lsa, u zo'r himoyalangan bo'lmaydi. Raqib gol ura olmagan bo'ladi. Bu boshqa narsalarda. Biz Italiyani, eski Italiyani himoyaviy jamoa deymiz, u himoyaviy edi. Ertalabgacha o'ynasa ham umuman vaziyat bermasdi. Mana biz XG0 bo'lib turaverardi. Mana shu himoyaviy. Lekin 4 ta 5 ta golli vaziyatlar bo'lgan bo'lsa, bo'sh qolgan darvozalar deyarli futbolchi ura olmagan bo'lsa, u kechirasizlar-yu, himoya zo'r o'ynagandan emas, men bilan qovun tushirgandan bo'ladi. Biz o'sha kuni ko'proq vaziyatlarda qovun tushirdik. To'g'risini aytish kerak gap. Yomon ham o'ynadik deya olmaymanda. Yomon o'ynagan bo'lib chiqdik oxiridan bir gol urmagandan keyin qanaqa zo'r o'ynadi deb bo'lmaydi-ku. Lekin umumiy kartinada mana ko'rdinglar-ku o'yinni. Nechta vaziyat bo'ldi? 3-dan 4 ta aniq vaziyatlar bo'ldi-da. Qanotdan uzatganda boshda Eldor Shomurodov ichkarida jarima zarbalar bilmam jarima zarbalarini umuman ishlamaganmi deb o'yladim. Bor, bunda qaradim. Almashma tepishyapti yoki futbolchilardagi holat bo'ldimi? Vaholanki Osiyo chempionatlarida bu yoqda ham Toshkentda ham har xil yoshlarda jarima zarbalari hali qutqargan paytlar bo'lgan. To'g'rimi? Hal qiluvchi pallalar bo'lganda umuman shu qurollar ishlamadi va Misr bilan xato, eng asosiy xato kombinatsion hujum deyarli kamayib ketib, havodan uzatmalar bo'lgan. Misr himoyachilar olib chiqurdi boshqa. Endi hozir gapirish oson boshqa. Lekin men aslida tanu gapga qo'shildim. Sizlarga aytdim, aytmadim, bilmadim. Ba'zi shunaqa dedi. Boshida Temurni o'zi umma hech kim olib ketgisi kelmagan. Bo'ldimi shu gap, bo'lmadimi? Bo'ldi. Bo'lgan bo'lsa, men shunga ishonaman, odamni birinchi intuitsiyasi aldamaydi. Oldin u fikrda emas edim, oldin yo'q, kim haqli bo'lsa. Chunki Temurniki bitta nyuans tomoni bor edi. Uniki o'ta tizimli-ku futbol. Ya'ni hamma narsa futbolchining miyasiga quyilgan. Va bunda men Jaloliddinovni, ya'ni kimdir intervyusida ko'rdim, Eldor Shomurodov so'rashgan. So'ralgan paytda, "Ha, endi baribir boshqa futbolga kelishdi" deb futbolchilar ham bilyapti dedi. Mana shu futbol nuqtai nazardan o'sha tizimli futbol boshdan borganda, deylik, Eldor bo'lmagan paytda, Eldor yo'q endi. Eldor bo'lmagandan keyin boshqalar yulduzga aylanib ketishi mumkin va Ispaniyaga zo'r yutqizishimiz mumkin edi. Mana shu tomoni bor. Keyingi 2 ta o'yinni yutib olishimiz mumkin ekan deb o'yladim. Men buni aslo Eldor xalaqit berdi degan variant aytmayapman. Futbol bir-biriga ozgina qarama-qarshi narsalar kirib qolgani uchun Katanis futboli bu hozir Eldor uchun qurilgan futbol demayman, lekin Eldorning atrofidagi futbolda
Bunda anchadan beri Eldor o'ynayapti. Shuning uchun Katanis tushungan va yulduzlarga ko'proq aniqa bergan. Urg'u qo'yilgan futbol. Shu Olimpiadada, xo'p, qaysi murabbiyni uslubini ko'rdingiz? Hujum, milliy terma jamoa. O'sha aralash bo'ldi-da, aralash bo'lgandan keyin odam murabbiyni mana foizi bor-ku, ko'p aytasizlar. Bitta o'yinda 40% ta'siri bo'ladi. Qaysidir o'yinda 10%. Men o'shani Angliyaning murabbiylarida ko'raman. Ular ajratib beradi ko'pincha. Mana shu qutqardi deydi. Yoki yaqinda Mirjalol Qosimov ham intervyusida aytib o'tdi. Yutgan o'yinidan keyin chiqib turib, men qoyil qoldim. Men ko'nglim to'lmadi natijadan ko'ra. Navbahor bilan o'yindan keyin. Ko'nglim chunki men uni sharhladim, ko'rdim. Rostdan Navbahor u uchrashuvda hech bo'lmasa durangga haqli. Ya'ni o'yin tomonlama juda ko'p vaziyatlari Navbahorniki bo'ldi. Endi futbolda shuna bo'lib turadi-ku. Va Navbahor undan oldingi o'yinda ham xuddi shunaqa o'ynab turib yutdi-da, bittasi yutdi, bittasi yutqizdi, lekin o'yin o'zgarmadi. Lushan baribir qafas ochib yubordi. Futbolchilar erkin o'ynab, butunlay boshqacha bo'lib ketdi. O'sha tomondan mana shu futbolni haligi shirali joylariga xalaqit berib qo'ydi. Haligi nima desa bo'ladi? Ali hammasi o'lchangan masalliqlardan bir taom qilinayotgandi. U mayli juda zo'r nomi, juda zo'r bo'lgan taom bo'lmasligi mumkin edi, lekin aniq zo'r pishardi. Aniq zo'r pishardi. Oshi masalliqlari qo'shildi. Kuchli pripravalar aralashdi. Anu ham yo'q qoldi-da. O'sha yo'q qoldi. Men shunda ko'rdim. Kapadze xohlasa ham, misol uchun Eldor o'ynayotgan maydonda o'zini hamma ko'rsatmalarini 100% futbolchilar singdira olmas. Chunki u Eldor turibdi. Eldor o'zi ham mas'ul, o'zi ham xijolat bo'lib o'ynayotgan joyi bor edi. Hali qo'shildim turgan bosimlari bor edi. Shuning uchun umumiy va shu aralashuv xalaqit berib qoldi oxirida. Men Kapadzeni undan oldingi hali imzosini kam ko'rdim-da, xiraroq ko'rindi. Bor edi bar Kapadze. Var ta'sir o'tkazdi zaxiradan tushirgan futbolchilar bilan, lekin u boshqa murabbiylarni uslubiga murojaat qildi-da, chunki ana u futbolchilar bor edi. Albatta, mix qilmoqchi bo'ldi. Va bu samolyotda havoda uchib ketayotgan paytda remont qilish bilan barobar edi. Poqilib ketib qoldi. Xo'p, bu bizda oxirgi savol va sizning fikrlaringiz edi. Agar qandaydir savollar bo'lmasa, podkastimizni yakunlasak ham bo'ladi. Qadrli do'stlar, bugungi ishtirok uchun, tashrif uchun xayrli aka sizga rahmat. Qadrli do'stlar, bizni kuzatishda davom eting. Sportsuz sayti va uning ijtimoiy tarmoqlaridagi sahifalariga obuna bo'lib qo'ying. Mana shunday qiziqarli podkastlarni sizga doimiy tarzda yo'llab turamiz. Ungacha esa xayr, sog' va salomat bo'ling.